iltimos qildilar. Mana shu Amirbek ukamizni xonadon egalarini, mana shu shavotlik, mana shu xonadonni kudalari deymiz, qarindoshlari. Baxtiyor og'amiz nomidan chin yurakdan tabriklaymiz. Hammangizga to'ylar muborak bo'lsin. Xudo xolasa ustozimiz Komiljon Rahimov aytganidek, xohlayincha xizmatdamiz. Maza qilib ashulalardan bahramand bo'lib endi adashaga bir o'ynaydigan joy ham keldi menimcha. Mamuržon akamiz ham aytib o'tdilar. Arajonlarimizni hammalaringizni davramizda bo'ladigan o'yinlarga taklif qilamiz. Albatta xorazmcha sizdan boshlaymiz. Xudo xolasa bizdan shoq shoq ashulalarga o'tib ketaveramiz. Taqqasa qizlarni ham taklif qilamiz. Marhamat.